Bismillahirrahmanirrahim. Zo'r aka. Mana shu videodan keyin halimga yemaydigan tanish bilishlarning fikri o'zgarishi, xudo xolisa, aniq. Toshkent shahar Uchtepa tumani 7-prez Merxund ko'chasi, mana Govjin ko'chalarimiz. Bolalar o'ynagan, bu yerda mana duogo'ylarimiz, yoshi kattalarimiz duolar qilib mana o'tirishibdi. Adamlar mana harakat qilib. Bu halim xush ko'rmaydigan odamlar ham bor ekanda, Olimjon aka. Bor ekan. Hayron qolasiz-da. O'zi nima ketadi bunga? Halimga tarkibi. Halimga faqat tarkibida go'sht, bug'doy, piyoz. Yo'q. Yo'q. Har yili mana mahallaga to'st yemasdan qo'shnilarimizga. Plus yo'llarimiz ham mana qizida. Bismillahirrohmanirrohim. Do'stlar qolib yaragan. Bug'doylari solindi, mana go'sht ustida. Bu yerda mana xonimlarimiz pishib turibdi. Hamma qo'shnilar mana uxlamasdan halimga yordamga chiqishgan. Agar halimga temir kapka tutadigan bo'lsa, qozon aksiyani beradi. Salam tuylardan qora narsalar chiqarish mumkin. Uyganga o'xshash. Shuning uchun taxtadan yasab qo'yganmiz mana. Halim eng nozik tomonlari mana bomdodga azon yetyapti. Ko'pchilik uyqusi kelib qulab qoladi. Mana shu momentidan o'tib olish kerak. Постоянный tegini qo'lab turish kerak. Agar sal tega oladigan bo'lsa, qorayib ketib qoladi. Shu tomonlarga ahamiyat beriladi. Shuning uchun mashaqqati bor lekin ishlagan ishlaydi degandek. Mana kunlarimiz ham yorishib, ertalabki 8:30 bo'lib qoldi soatimiz. Halimlarimiz mana ancha pishib qoldi. Xudo xolasa halimlarimiz ham pishdi. Bismillahirrohmanirrohim. Halim yemaydigan do'stlarimizga ham tavsiya qilamiz, bir yeb ko'ringlar. Faqat go'sht buni tarkibi. Xullas, hammaning mahallasida, ko'chasida, xonadonida mana shunaqa xursandchiliklar bo'lsin deb niyat qilib qolamiz. Biz ham endi sekin videolarni tamomlaymiz.